Assalomu alaykum. Abituriyent bilan suhbat loyihasini davom ettiramiz. Navbatdagi mehmon Sayfiddin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushkelibsiz Sayfiddin. Assalomu alaykum. Abituriyent bilan suhbat loyihasini davom ettiramiz va bu galgi mehmonimiz Sayfiddin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun siz bilan umuman abituriyentlar haqida va ilm, bilim, hammasi haqida gaplashamiz, xudo xohlasa. Qanday qilib siz bu yo'lga, ya'ni biznes yo'lga kirib qolganingizni bizga batafsil tushuntirib berasiz, nasib qilsa. Biz eshitishimiz bo'yicha siz futbol maktabida o'sha hayotingizni futbolga bog'lagan holatda birdaniga umuman biznes yo'nalishiga o'tib ketgansiz. Bu qanday bo'lgan, mana shular haqida batafsil to'xtalamiz. Avval o'zingizni tanishtirsangiz. Men ismim Sayfiddin, 17 yoshman, Samarqand viloyatida tug'ilganman. Yoshligimda futbolga qiziqqanman. Ko'chada ham hamma joyda futbol o'ynaganman, o'zimdan katta bilan faqat teng emas, 2002-2001 bilan o'ynaganman. Futbolga juda ham qiziqqanman, keyin shu uydagi futbolga borib qo'yishgan. Birinchi boshida ayam qarshi bo'lgan, kerak emas bu narsa degan. Daram bitta borib ko'rsin-chi degan, xo'p degan borganman, keyin 5-sinf sinfgacha o'rta maktabda o'qiganman oddiy, keyin 6-sinf sinf, 7-sinf sinf, 8-sinf sinfni boshlarida futbol maktabda o'qiganman. U yerda hayot juda ham qiziq bo'lgan. Har kuni trenovka, masalan, u yerda yotib o'qisam bo'ladi, qatnab o'qisam bo'ladi. Bizlarni uyga yotib uzoqroq bo'lgani uchun men yotib o'qiganman. Hafta dushanbadan shanbagacha, shanba kuni abeddan keyin javob beraveradi uyga borishga. Shanba akşamida bo'lardik, borib uydagilar qarab, kunshan bo'lgan ekanlar, trenovka bo'ladi har doim ertalab. Darslarga uncha ham e'tibor berilmagan, hamma futbolist bo'laman deb borgan u yoqqa. Har kun 1 soat, 2 soatda futbol mashg'uloti edi. Keyin darsga chiqib ketardik. O'sha bitta poliklinika bo'lardi, uni yarmini futbol maktabiga bergan, 4 etajli. 1-chi, 2-chi etaj bizga tegishli emas, 3 va 4-chi etaj bizga tegishli bo'lgan. 3-chi etaj yotoqxona edi, 4-chi etaj maktab. Uchinchi darsda yotib, keyin kimni almashtirib, yuvinib, maktabga chiqardik, darsga keyin ustozlar bilan turardik shu yerda. Shunaqa hayot bo'lgan. Hozir bitta savol tug'ildi. U futbol maktab shunda kim kelsa qabul qilaverganmi yoki qandaydir u yerda o'qish uchun yoki futbol o'rganish uchun qandaydir ozgina bilish kerakmi futbolni? Birinchi borgan paytda imtihon oladi hammadan. Yoqsa oladi, yoqmasa olmaydi keyin. Aha, demak o'sha salohiyatga qarab oladi. Men bilan ham ko'pchilik topshirgan, birinchi borganmiz imtihonda bir 10 tami bola topshirgan. 6 sinfda ulardan 5-tasi o'tgan. O'shaning ichida men ham borman. Bu futbol maktabida o'qish, bu deylik qolgan biz uchun zaruriy bilimlar bor-ku, masalan, deylik fizika, biologiya, boshlang'ich bilimlar. O'shalarni olishga xalaqit bermaganmi qanaqadir? Yo'q, sizlar umuman o'qimaganmisizlar ularni? O'qiganmiz, unchalik ko'p emas. Bitta o'rtog'imiz bo'ladi, Og'abek degan. Shu faqat yaxshi o'qigan, hech kim o'qimagan, nazoratchilardan faqat hamma o'shandan ko'chirgan. Shunaqa bo'lardi. 2-3ta bo'lgan faqat, boshqa hech kim o'qimagan. Men hayotda o'qimaganman masalan. Keyinchalik u futbol internati bo'lgan, futbol maktabi internati bo'lgan. Keyinchalik 8-2 yildan keyin shu qonun chiqqan O'zbekistonga ham internatdan akademiya qilamiz degan, xuddi Paxtakor akademiyasi, Bunyodkor akademiyasi kabi. Akademiya bo'lgan, keyin imtihon olishgan, juda ko'p bola qatnashgan bir. 150 tacha bo'lsa kerak, adashmasam. Keyin bitta seronga borishgan, hammani shu imtihon topshirgan, masalan 150 ta bola bo'lsa, ulardan har 11 tasini olib ketma-ketlikda komanda qo'yib qo'yishgan. 20 minut o'ynatishgan. To'g'ri, qaysi zo'r o'ynasa, o'zining qobiliyatini ko'rsata olsa kirib ketgan. U yoqda zo'r o'ynaydigan odam masalan, o'sha o'zini o'rtoqlar bilan tushib qolgan bo'lsa, u o'zi qobiliyatini ko'rsata olmasdan chiqib ketgan o'qishdan. Masalan, juda ko'p o'rtog'im bor edi, zo'r o'ynaydigan, asosiy tarkibda o'ynaydigan. Ular ko'p chiqib ketgan. Sizchi? Men ham chiqib ketganman, safda o'ynaganman-ku. Lekin zaram o'sha hammamiz bitta komandamiz, bizlar komanda. Hammasi o'zim sinfdoshim bo'lgan. Bitta boshqa bola bo'lmagan. Aha. Umuman futbol sferasidan ketish qanday bo'ldi? Keyin nima uchun ketdingiz futboldan va nima uchun ayni damda hozir biznesda ta'lim olyapsiz? O'sha imtihonda eng yuqori maksimal, eng kamida 20 ball to'plash kerak edi. Undan balani ham bor edi, 27, 30 masalan. Ammo 17 to'plaganman o'sha imtihonda. Keyin o'sha kuni javob chiqqan. Shu Samarqand shahri anaqasini Dinamo klub bor Samarqand o'zini, o'sha treneri o'zi ko'rib o'yinchilarni olgan videodan, video olishgan. Videodan keyin ofisga kirib, hammasini bitta-bitta ko'rib saralab olishgan. O'shandan 17 to'plaganman. Keyin daram aytgan, yiqilsang anaqa bo'lsa, shu yiqiladigan bo'lsang, Toshkentga borasan degan. Paxtakorga qo'yamiz ishga. Mayli deganman birinchi. 17 chiqqan. Juda xafa bo'lganman. Mana ancha zo'r o'ynaydigan bolalar ham 19, 18 olishgan.
ولکه اوزم کاری هم یاسته یغلاگن دکی بوله شده سن کاری هم اوزم یغلاگن اساسی ترکیب ده این اساسی اون چرا باگن اوله اولا بو مثلا خانه خطر بر نمید ریو دیت ولادی خودشون خب باگن یکلش کن اوله هم که تاش کن وارا سندیگن با مستخد بیرش کن وارا سندیش میگن ده های بارا من دیگم من برنج فوتبال گم وارا من دیگم من پخت کاری هم ایناس کاری هم تخان تفشیر من دیگم که تنش لب نگه پلاشیب ده های کسی تخان آلم دیگم که اوشو باید ده تخارم داشمز انگلیس رو گم اتوله از سیتی ها رو گلی که تا تودو شو باید ده اوات کم باید قزق قم از بلو بگم من نمالی گیم انگلیس رو نه که من انگلیس رو قیم من دیگم من که سرا صحب که اتکم از بیکستان فوتبال ده انگلیس رو قیم اتاش که وارو منم دیگم من دیگم شو بلن که گمز فوتبال گم بارو مگم من برنج آدی مکتب تو خوگم من بیاده که اینترنیشن گم بارگم من خو مرکز گم یا اونچه بلمنم با مگم مخش خانه خدر اویده گره یاق مگن نتیجه سو یاده که امرو یازده نشه کمی یگرمه برنچیل یازده درم دورت آلار که داره کورس داشت لاره او دولت او آدم دولت شدیش لارکن لار که بزا اگه مستقط بردل بگزو دکنه کمی اینکی لی خرش دیگن ترینی لانه خوی بردل درم گه بزا اوتر دیم میخمو انا خیه این اوتر بمیز میخمو که خوی بردل بزا اگه شونه ویدیانسونه درم یاخته اول درم امید دل اسلام لانه شون جس باره که یخش آدم اکنه دیمه باره سر شون گدل که سه یاختم واره سام دل هم واره من دلم که کلدم من اگه پلاشتی ایسی ابزار فیلیال گه بارده برینچه این خانه آلشته که شو بلا انگلیسی ده کریپ گیتم خواز منه ال سو خواهمز که اگه پایتم ده الیمنتری باگم من جوده هم کات دوست شوب که ترگیت که گرنه که اخم بی واسطه ترگیت ده گه خیال تقده گه پلاشم از پلیس و مینوس تامان داره سنین چه؟ ترگیت پلیس تامان هم باشیم من چون مینوس تامان بلو منه پلیس تامان آسان راخ پلیس تامان بو یرده اتمسفیره انگلیس لگه اخشه گم بیاده ترگیت جوده هم کب چه تیل دیه شب اشرف که گم اختوچه ده کب و اولا بلن به منو صحبت لشه سیز و زیز اکسین تیزم تو قلال آلیست مثلا خوخلا سیز امریکن خوخلا سیز بریتیش قلال آلیست مثلا خودشون اقا یعنی زور تامان لره کب نماشقه یعنی مدی آلشی ممکن یعنی درس جریان لره اختوچه لر خب یا قدم است که قنده؟ درس جریان جدا هم یخشه اختوچه لره همه نرسن یخش چون تر برشده اگر بزر چون تر میخواسته چون هم میخواسته اوزمیست درس تنکین یاردم چوخ سوچ لدن یاردم سوراش مزوم که نمیده بولیس خر کنلیک انگلیس دلار یعنی ترگیت شونه قد خر کنلیک انگلیس دلار بو فقط پیلوس مو یا که انو آدم انگلیس دلدن نازگنه بیز بقالش هم ممکن مو سیز نیچه من بو آدم قزقش که بالغ مثلا یکی نمه در ارگانش اوچون وقتی این چلیک نمه دردن که چی ترش کرده بر بر ارگان واگن چه نمه دردن بار که چی ترش کرده بو یخش و یامان تاولاری هم بار فقط مجبور لباسی کرده از این نسل ایرکینگ هم بیش کرده بودیم یقنده وقت کار فوتبال چه دارنه آیلیگ ماوش چکب کرده ده خانچه آلشه یعنی شو معلومات لار ترقلب کرده و اونو کرسنگیز حتی که بزده ایرم اختوچه لار اون یل لیم تابال میدیگن آیلیگنی برایده تاب شده بو نرسن کردیگز ما؟ کور منم خواز قزق میم فقط ترگیت دیگه گروپ داشته سنو داشته بلا فوتبال بارد درمز هفته را بر اکی برده هفته را آخره ده من افتادم زیاد که تلویزیون دفتر بال کردم میمیم چون قزق میمیم سوال کرد که من فوتبال نه آخه خواست شو سوال بیارم اصلا یعنی قزق هم هست حالا هم فوتبال یه قزق هست نه دیگه اون اصلا قزق هم هست حالا هم زورانی ما یه پولیش ممکن ماست کلیجه دیگه مقصد لرنه من کلیجه دیگه مقصدم ایتیش نیک بولیش پروگرامی سی بولیش چه تلیگه بارو اخوب اکاتا کمپاین لدن بیتی هسته ایش لب تجربه آرد داره اوزبکستانی هم شو خانه قدر کمپاین آج شو بیتی یعنی ایتی نه بیزنسگه باقلش شنو اگه شنو علی حاضر ایتی که ایتی مخشو گنده آلت دارم بار اشته اونه ده اشته ده بیتیسی یه انده قیس بود اونیورسی زور باسه اونه ده کلیشی ویده گره بلا بارا من اونه ده بیتیسی انگلیه کانادا امریکه این کمه ده انگلیه بار مخشو من فقط بیت انگلیه نوخ مانگن تامانه اکسنت جدا قین قین لما انا قن بریتش اکسنت قین لما چون اوزم یا کانادا امریکا بارماقچمن اخا اوندان کین demek اوش یرگه بارگاندان کین نما دیسه بولادی قانقا باربر انسان اوزونو قوپلاشی اوچون هم ایشلاشی کیری سیز بیواسطه ای تی یونالیشده ایشلاماقچمسیز اوقیشدن تاشقاری وقتا یوکی باشقا ایشمی
Endi bu yoqa borgandan keyin bo'ladi-ku, hozir men qo'ldan naqshlama deyolmayman. Yo'q, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha paytda nimadir qilishingiz bu hozirga ham bog'liq, chunki hozir agar borib o'sha yerda IT da ishlamoqchi bo'lsangiz, hozir uni o'rganishingiz kerak, qaysi ma'noda? Hozir ham bilaman IT-ni. Ozgina tushuncham bor, boshlang'ich, HTML, CSS, Bootstrap bilaman faqat. Uncha o'rganmoqchiman borishdan oldin ham. Borgandan keyin birdaniga IT ga kirib keta olmaysiz, shuning uchun boshqa ish qilib turib, universitet tajriba orttirib o'rgangandan keyin kirmoqchiman qanaqadir oddiy kompaniyada yoki freelancer qilib topsa ham bo'ladi. Bugun o'z maqsadini topishda qiynalayotgan tengdoshlaringizga nima deya olasiz? Faqat bitta narsa ayta olaman, bu haqda shunaqa eshitgan bo'lsam ham. Kelajak IT ga bog'liq faqat bu narsa, faqat IT ga emas. Ko'p ishlayman. Katta-katta ishlar IT-ga bog'liqda. Shuning uchun IT-chilik bo'lmasa ham, IT-dan xabar bo'lish kerak. Ikkinchisi, ingliz tilini bilish kerak. Bu ingliz tili dunyo tiliga bormoqda kundan-kunga. Shuning uchun shunaqa sohasi bo'lmasa ham, mana shu IT sohasini bir mutaxassis bo'lmasa ham, ozgina tushunchasi bo'lish kerak baribir bu narsaga. Yuqori maqsadlarga erishish uchun, deylik chet elda o'qish uchun albatta ingliz tilini bilish shart yoki xorijiy tillarni qaysi davlatga ketishingizga bog'liq bu albatta. Til o'rganish jarayoni qanday kechyapti sizda? Ya'ni nimalarga ko'proq e'tibor beryapsiz? Til o'rganish hozircha qiyin emas, chunki biz anchadan beri o'rganib kelyapmiz, bu qiyin emas. Prosta hozir IELTS o'qiyapmiz. Sal charchashlar bo'ladi baribir. Ko'p mehnat qilish kerak IELTS ham. Writing, speaking, listening o'z ustida ko'p ishlash kerak. Lekin uncha charchamayapmiz hozir. Aha, gap bo'lishi mumkin emas. Suhbat uchun sizga katta rahmat. Rahmat katta. O'ylaymizki, foydali, manfaatli suhbat bo'ldi. Oxirgi savol, real mi Barsa? Real. Shu bilan 3-son tugadi. Keyingi sonlarda ko'rishguncha.